Assalomu alaykum. Yana siz tomosha qilyapsiz Daryo podkastini 3-chi sonimizda biz Ulug'bek Ismatov bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi podkastimizda boshidan shaxsiyat testi bilan boshlaymiz, keyin mavzularga kirib boramiz. Ulug'bek Ismatov kim? O'ta qiziquvchan inson. Vatanparvarmisiz? Da, albatta. Vatanparvarlikni aytish kerakmi sizningcha? Yo'q. Aytdingiz. Yo'q, siz so'radingiz, men javob berdim, lekin umumiy hayotda buni keng yoyib nima qiladigan emas, amalda bo'lish kerak. Maqtanchoqmisiz? Agarda qilayotgan natijalarini bo'lishish maqtanchoqli bo'lsa, ha. Atrofingizda qanaqa odamlar ko'proq deb o'ylaysiz? Ijodkor, erkin va oldiga qanaqadir ba'bir maqsad qo'ygan odamlar. Ya'ni bekorga o'tib ketmoqchi emas hayotdan. Atrofingizdagilar siz haqingizda qanaqa gapirishadi? Oldin anonim yozishmalar bilan juda qiziqardim. Bu ko'proq uylangunimcha edi-da, juda qiziq edi qanaqadir jamiyatning ma'qulligi fikrlari. Har xil bo'lardi. Va sizni qayerdan tanishadi va sizni qaysi turingizni tanishadi? Ya'ni qaysi ko'rinishingizda tanishadi? Kimdir uchundir siz repersiz, kimdir uchundir haliyam TV boshlovchisiz, kimdir uchundir siz axborot texnologiyalari universitetida faol talaba bo'lib qolgansiz. Har bittasida o'zini tanishtiryaptilar mehmoningiz. Ha, ko'pda, ya'ni bilmayman. Sizningcha mustaqil inson bo'lish bu o'zini o'rnini topgan inson ham deyish mumkinmi? Har qanaqa mustaqil odam o'zini o'rnini topgan inson bo'la oladimi? Mustaqil inson bu absolyut qiymatga ega emas. Ya'ni istalgan mustaqil inson unaqasi yo'q. Ba'zi ijtimoiy qanaqadir aloqalar, kimnidir oldidagi mas'uliyat, o'zini qanaqadir motivlari bilan u ham mustaqil emas. O'zini o'rnini topish masalasi-chi? O'zini o'rnini topish bu ham doimiy ko'rsatkich emas. Ya'ni siz bugun ishlaringiz yaxshi ketayotgan paytda xohlagan ishingiz bilan shug'ullanib, o'sha sevgan ishingiz bilan shug'ullanib, o'zingizni yaxshi his qilayotgan paytingiz, xotirjamsiz, kelajagingizga ishonchingiz bor, yaqin 3 oy, 6 oy kelganda endi 1 yilga qanaqadir o'sha paytda o'z o'rningizdek his qilasiz o'sha joyda. Ha, mana shou biznesga qarasangiz ham, biznesga qarasangiz ham, rivojlangan paytda jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan inson deb taklif qilasiz, gaplashasiz. 5 yildan keyin hech nima natija qilmayotgan bo'lsa, jamiyatga qanaqadir foydali bo'lmayotgan bo'lsa, uni hech kim eslamaydi. Nima, o'rnini yo'qotdimi? Jamiyat uchun. Biz ko'proq o'rnini topganlar bilan shug'ullanamiz, ko'proq o'rnini topganlarni taklif qilamiz. Shuning uchun bu ham bir qanaqadir dinamik ko'rsatkich. Ba'zida absurddek ko'rinadi. Bilmadim. Xo'p, oilali inson uchun nima eng birinchisi? Sevgi, mehr yoki tushunib yashash? Nimaga bularni bir-biriga nima qo'yishimiz kerak? Birinchi, ikkinchi, uchinchi deb? Yo'q, bular shunchaki variant. Siz qaysi biri qulayroq va ko'proq ishlaydi? Men uchalasi bitta liniyada deb hisoblayman. Bitta chiziqda. Sevgini hech kim tushuntirib bera olmaydi. Sevgini hammaning o'zining sevgisi bor. Mehr, okey, mehr qanaqa qilib sevgidan past bo'lishi mumkin? Umuman bir-birini sevmagan ikkita odam ham turmush qurib, bir-birini tushunib yashashi mumkin-da? Bu bilasizmi? O'sha tushunib yashashdan balki oldi orqasi ulanib ketishi mumkin. Ya'ni siz hozir sevgi, mehr bir-birini tushunish bo'lsa, odamlar o'sha bir-birini tushunish, mehr undan keyin sevgiga chiqishi mumkin. Ya'ni bir-birini hech ham inkor qiladigan narsalar emas. 5 yil avval va hozir eshitadigan qo'shiqlaringiz. 5 yil oldin, hozir ko'proq rep eshitganim uchun. 5 yil oldin. Ha. Umuman o'zi bolalikdan rep eshitganim uchun 5 yil oldin Shohruxni eshitardim. Hozir ham do'stim bo'lgani uchun, ham uni dunyo qarashidan, miyasida o'tadigan narsalaridan bo'lgani uchun. Konstani ba'zida eshitib turaman. Eminim, har doim uni miyasidagi bo'shliqlarni yopib tashlab, o'zingizga bo'lgan ishonchingizni oshirishga juda yordam beradi. Sizni hayron qoldira oladigan kinolar. Yaqinda ko'rdim, Sazdatelida adashmasam, kinoning nomi Yaratuvchi. Balki nomi boshqacha bo'lishi mumkin. Hayron qoldirdi. Ya'ni u yerda o'sha inson tabiat, gumanoidlar, insonlar, robotlar qanaqa qilib o'sha bir dunyoda yashashi, bir-biri bilan o'sha kelishishi, kelishmasligi juda zo'r oshib berilgan. Umuman dramaturgiyasi ham va ular yaratgan dunyo, science fiction o'shanaqa dunyosi menga yoqdi. Emotsiyalarni o'shanaqa bir-biriga berilishi. Nima uchun Ulug'bek Creative? 2015-yilda Be Creative degan kompaniyani ochganimda o'ylaganman, kompaniya va o'zimni o'sha shaxsiy brendimni qanaqa bog'liq qursam bo'ladi. Be Creative egasi va umuman javobgar odami Ulug'bek Creative bo'ladi degansiz. Kreativ so'zi o'shanda menga yoqqan, Be Creative deb qo'yganman. O'sha payt juda ham mashhur edi, chunki kreativ loyihalar, kreativ g'oyalar. Hozir ham shunaqa. Hozir ham kreativ so'zini o'zbekchalashtira olmadik. Ijodiy deyiladi, ijodkorlik deyiladi, bilmadim. Hali ham hozircha shu turda. Faqat o'zbekchalashtira olmadikmi? Yo, endi o'rniga birga bir shunaqa yoqimli ishlatsa odam bir maza qiladigan so'z topa olmadik-da. Kreativ bo'la oldikmi o'zi? Ha, umuman bu bo'yicha muammo ko'rmayman.
gap qayerdadir resursda, qayerdadir xohishda, qayerdadir miyadagi senzurada. Bo'ldi, unda biz boshladik. Ozmi ko'pmi Ulug'bek Ismatovning qanaqa insonligini bilib olgan bo'lsangiz, biz suhbatni boshladik, ketdik. Sizning norasmiy portfolio faylingizni ko'rib chiqqandim. Kuzatish orqali ko'rganimda xuddi juda ham ko'p faxriy yorliqlar to'plagan, ochkoga ishlagan, nima trend bo'lsa o'shanga harakat qilib ko'rgan odamdek ko'rindingiz-da menga. Aslida qanaqa insonsiz? O'zingiz xohlaganmi? O'sha paytlarda o'zingiz xohlagan inson bo'la oldingizmi? O'zingizdan shunaqa inson chiqdimi yoki hali jarayonmi? Men siz tushuntirman, Instagramni ko'rgan odamlar shunaqa deb o'ylaydi, lekin qarang-da, olaylik sun'iy intellekt. Oxirgi mana postdagi gap bo'yicha sun'iy intellekt assotsiatsiyasi, O'rta Osiyo sun'iy intellekt assotsiatsiyasi ochildi. Ochilganda kim o'zi O'zbekistonda sun'iy intellekt bo'yicha nimadir qilgan, qiziqqan, ichida xohishi bor odamlar, ya'ni topshiriq bajarmagan, ichidan o'zini xohishi bor odamlar qaralgan. Va mana shu asoschilarning ichida mana shu assotsiatsiyani 12 ta odam va 12 ta odamdan bittasi manman. 2020 da o'sha hamma uyda qolib ketganda Kaliforniya universitetini Big Data AI Ethics degan mavzusida kurs oldim. Ha, sun'iy intellektga o'qiyapman degan ekan o'sha paytda. O'qidim. O'qiganingizdan keyin nima bo'ladi? Mana hozir kino ko'rdingiz-a, kimlardir muhokama qilgisi keladi. Da. Bu muhokama qilaman desiz, atrofingizdagilar tushunmayapti. Shuning uchun men tushunadiganlarni har biri bilan aloqaga chiqdim, telefonlashdim, Telegramdan qidirdim. Qayerdan topdingiz odamlarni? Shunaqa nimani topdingiz o'zingizga? Facebook. Facebook, Facebookda avvaldan tanirdim ko'pchiligini. Keyin e'lon berdik, keyin yig'ildik bitta joyda AI.com degan community ochdik. Bu hammasi hech qanaqa resurssiz, hech qanaqa nima, faqatgina xohish evaziga. Va eng ko'p vaqtida 400 qanchadir haqiqatda AI'ga qiziqadigan odamlarni yig'dik. Mana shunaqa qilib boshlanadi ko'p narsa. Yoki undan oldingi yana bitta Farhod aka Komilov bilan postimiz bor. Memorandum tuzganimiz haqida Marketing Club. Mani tashkilotimda o'sha nima qiladigan, nima deydi, bizni ishlaydigan loyiha Marketing Club, marketing bilan bog'liq. Va O'zbekistondagi istalgan marketolog bilan men tanish bo'lishim kerak, ular bilan birga ishlashim kerak. Siz marketing, chunki siz startap loyihalaringiz ham bor edi-da buni. Ha, ha, ya'ni qiziquvchanlik sizni har doim to'xtab qolmasligiga olib keladi-da, to'xtadingiz. Men bu narsani qanaqadir yig'dim, bildim. Yana nima o'rganishim kerak? Mana shu boshqaruvimda ko'proq yangiliklar qilishim uchun, yangi narsalar o'rganishim uchun va shu uchun ham muzikasiz muzika, AI'siz AI. Hamma narsaga qiziqish, hamma narsaga u konsentratsiyani bo'lib tashlamaydi. Odamni o'zini yo'qotib qo'ymaydimi? Masalan, odam o'zini yo'qotmaydi. Bitta ixtisoslashgan odam aliginaqa portretini yaratish uchun o'zida hamma savolga javob beradigan robot bo'lish qiziq emas-ku. Men ham buni qoralayman, lekin men unaqa odamman ham demayman-da. Men boshqaruvchiman. Tushunyapsizmi? Lidersiz. Yo'q, men lider emasligimni jamoa atrofdagilar belgilaydi. Men o'zimni lider deya olmayman. Kimdir lider deb chaqirsa, malajiz, zo'r, demak unga qanaqadir liderlik narsani ko'rgandir, lekin o'zimni nima qilaman? Endi chelovek orkestr haqida gaplashsak, hamma narsani biladigan. Men unga da'vo qilmayman. Ya'ni marketologman deb kimnidir kompaniyasiga agar marketologlik qilgan bo'lsam, unda aytishingiz mumkin. Ulug'bek aka, marketing sizga nima bor yo'qdi? Yoki doimiy mana rep nima qilib qanaqadir reper bo'lsam, sizga nima bor musiqada bu mazkur ish? Ya'ni hamma narsada men mana shu sohaning odamiman deb chiqayotgan joyim yo'q. Men boshqaruvimda mana shu narsalar to'g'risida bilishim shart va zarur. Olaylik, men hozir sizni mana shu podkastingizni tahlil qila olishim kerakmi? Tahlil qila olish qobiliyatim bo'lishi kerakmi? Menda ko'nikman bo'lishi kerak. Menda ko'nikman bo'lishi kerak. Men o'sha narsa bo'yicha qanaqadir tajriba yig'ishim kerak, orttirilgan tajribam bo'lishi kerak. Lekin shunda o'zingizda asosiy persona mutaxassisligingiz shu boshqaruvchilik bo'ladi. Tushunarli. Chunki siz juda ham topishga harakat qildim-da, sizdek kim? Birinchi chiqib keldi, Modul 5 rosa treninglar o'tish moda bo'lib ketgandi-ku O'zbekistonda. 5 yil oldimmi? Yo'q, men aytaman sizga, Modul 5 boshlanganda unaqa trend yo'q edi. Shu boshlab berdi o'zi. Modul 5 dan keyin ko'payib ketdi unaqa narsalar. Hozir endi har xillari chiqib ketdi. Endi u ham sinab ko'rdi o'zini, treninglar qanaqa bo'ladi, O'zbekistonda qanaqa qabul qilishadi, nimani ko'proq o'zbeklar qiziqishadi deb. Lekin o'sha Modul 5 dan boshlangandan keyin uni ham o'sha paytda sizlar nima qilgansizlar, yaratgansizlar shu loyihani. Men qisqacha tarixini aytib ketaman. Modul 5
Alisher Sa'dullayev xalq ta'limi vaziri o'rinbosari paytida bizani yig'ib o'sha xohlagan qandaydir jamiyat o'zgarish qilish xohlagan odamlarni yig'ib tushuntirib bergan. Modul 5. O'zini oqlaganmi? Muvaffaqiyat, omad, do'stlik, umid, liderlik deb. 5 biz hammaga yoqadigan 5. Lekin o'shanda boshlanmagan. Men sizga aytishim mumkin, bitta mashhur telekanalni prodyuserga telefon qilganimda bizning qiziq emas, bir nima mensimagan qisqasi. Lekin vaqt o'tib, uncha ko'p vaqt o'tmadi, 1 yilda. 1 yilda bizani o'zimizni kuchimiz paydo bo'ldi. Va modul 5 o'tkazishimizga tajriba uchun TEDx platformasini o'sha TED ichida TED bor, o'shani biz 3-tasini o'tkazdik. 3-tasini o'tkazganimizda o'sha punktlari bor, talablarga javob berish. O'zi shu TEDga o'xshab ketadi u ham. Bunda ham o'sha bitta idea bilan chiqiladi, sotsial muammolar haqida gapiriladi. Analog bu. Va nimaga biz bunaqa talablarga javob berib yurishimiz kerak? O'zimizkini yaratilik. O'zimizni qoidalarimiz, o'zimizni o'sha mahalliy odamlarning talabiga moslab. Timeline qo'ygansizlar, tipo rejali qilgansizlar. Juda ham ko'p g'oyalar olishgan ko'pchilik o'sha modul 5 da. Mirsakardi gaplari nima bo'lib ketdi? Mashhur bo'lib ketdi. Ha. Umuman Umid Gafurov nimaga har doim nega deyish kerakligi. Bunaqa olimlar ham odam, Eldar Asanov. Bunaqa nimalar ko'p. O'zini oqladim deganingizga bilmadim agarda shu paytgacha mana 61800 odam biz hech qanaqa nakrutka qilmaganmiz, reklamasiga pul sarflamaganmiz. Odamlar o'zi ko'rayotgan bo'lsa, ha, hozir aytishingiz mumkin 100 mingtalik kanalda tiqilib yotibdi. Okay. Bizani auditoriyaga javob bor. Bizani auditoriya rostdan ham nimadir o'rganadigan, bilishga auditoriya. Media kontent yaratish uchun yaxshi yuzlar ko'rsatib berilgan rostdan tadbirkorlar ham bor edi. Orasida taxminan 50-55% odam birinchi marta o'zbek tilida mana shunaqa sahnaga chiqib, o'sha o'zini mavzusida syomochni, ya'ni suratga olinadigan, TV'da chiqadigan formatda chiqqan. Da, qiziqarli chiqqan. Bu ham mana bitta proyekt. Bu ham bitta proyekt. Siz televideniyada ham ishlagan ekansiz, yoshlarda chiqqansiz. 82 ta efir, 170 nechtadir, 180 ga yaqin mehmon, bir kunda 3 ta mehmon, 4 ta mehmon ham bo'lardi. Bir xil payt jamoaviy bo'lardi. Da. Va YouTube'dan top chaqirishgan. Ulani. Sizdi. Mana. Sizdi. Taklif qilishgan. Borgansiz. Qanaqa media odamni qanaqa shakllantiradi? Qanaqa odam qilib qo'yadi yoki? Sizda har doim variant bor, yoki moslashish yoki o'zingizni o'qitirish. Men o'zimni o'qitirganman. O'tganmi? Vaqtida o'tgan, erkin insonlar ishlaganda, erkin tartib bo'lganda. Misol uchun, televideniyada futbolkayu, boshqayu, qanaqadir tam telefonlar jiringlagan, yo boshqa bo'lgan, qanaqadir odamlarga men bu kameraga qarab turib, siz uchun deydigan narsalarni yoki qanaqadir umuman ssenariysiz ishlash, bu tekshiruvchilar, nazoratchilar uchun yoqimsiz, ko'radiganlar uchun yoqimli protsess edi, jarayon edi. Va biz shuni qilib berganmiz. Ya'ni shunaqa jamoa shakllangan, shunaqa jamoa bo'lganmiz. Lekin bu o'sha rahbariyat bilan bog'liqdir. Rahbariyat, erkin rahbariyat ketgandan keyin yangi rahbariyat kelishi bilan bu monitoringdan xatlar keladi. Monitoring o'zining vazifalari bor-da, ya'ni men ularni yomon demoqchi emasman. Ularning vazifalari bor. Siz nimadir desangiz, yoqmasa ularga, buni xat qilib sizni telekanalingizga yuboradi va shunaqa bo'lib oxiri norozilikni bildirish uchun qo'llarida hujjat bo'ladi, xullas. Ha, va oxiri chelak orkestr desangiz ham boshqa desangiz ham men yoqadigan ishni qilgim keladi-da. Va o'sha jarayon yoqimsiz tusga aylandi. Oxiri to'xtataylik degan ikki taraflama nima bo'ldi-da. Va shu bilan bo'ldi. Da. Ishonasizmi, yo'qmi? Bemalol aytishim mumkin. Guvohlari ham bor. Biz u yerda qanaqadir va'da qilingan pullar yo boshqa narsa emas. Biz erkin bo'lganimiz uchun mazza qilib ishlaganmiz. Pul masalasida ham muammo bo'lgan. Yo, endi pul masalasi har doim o'zi MTRK tizimida oson emas bu narsada, ishga olinishingiz, boshqa qilinishingiz i так далее. Nima qilmayman buni. Stajga ishlagan ekansiz. Yo'q, umuman stajga ishlamaganman. Staj ketmaganmi? Yo'q, u yerda alohida GPD, fuqarolik shartnomasi asosida ishlagan. Gapimda emas, aytmoqchi bo'lganim mazza qilgansiz-da. Hozir tushunmaganlar uchun soat 4 yarimda budilningiz jiringlaydi, 4:40 da soqolingizni olasiz, chunki televideniye bu har kuni soat 5 da Damas keladi. Ungacha siz kostyumingizni kiyib, nima qilib, Damasga chiqasiz soat 5 da, sheriklaringizni olib,
Keyin soat 5:30 shunaqa atrofda televideniyega kelasiz. Keyin studiya yonadi, boshqa bo'lar jamoa yig'iladi, 6:00 dan boshlab sekin program qilamiz o'zimiz. Siz aytgan futbolga kelgan paytlaringiz qachon bo'lgan shunda? Qaysinda? Televideniyada futbolkada. 2018-yil? O'shanda bo'lgani. 2018-yil. Hech qanday ssenariy yozilishi shart emas. Yozilsa ham yo'liga. Shuna chiqaman. Men haftada 5 kun boshlovchilik qilganman may oyida. Haftada 5 kun jonli efirda meni ko'rgan odamlar ertalabdan. Buni har xil narsalardan bilardim. O'zbekiston, asalom O'zbekistonni boshlovchilari 8 da boshlasharmidi ular o'sha payt bilmayman, yo'q, bir xil paytda boshlansa ham. Aytsa, biz sizlarni ko'ramiz. Nima uchun kerak bo'lgan o'sha paytda sizga shu narsani qilish, masalan, o'zingizda boshqa narsalaringiz, idealaringiz bo'lgan, startaplaringiz bo'lgan yoki shularni boshlab olish uchun u ham bitta bosqichmi deb? Yo'q. Bu e'tiborni yaxshi ko'rish. O'zimni o'sha qanaqadir darajaga chiqib, odamlarning e'tiborini qozonishni xohlaganman. Bu uchun ko'pincha men o'sha uchrashuvlar, suhbatlar bo'lsa aytaman, paytida o'sha Jasur Umirov qaysidir og'alari deyishmasam, klipiga 100 ming so'm deyishgan, klipda qanaqadir qora kostyum shunda borib turib berishingiz kerak bo'lgan. Yoki Ilhom Farmonov qaysidir klipiga Bobur degan do'stimiz taklif qilgan, u yoqqa borib ham qanaqadir bir kadrda ko'rinsangiz ham asosiy ishingizdan farqli ravishda aktyor yoki qanaqadir bir ekranda chiqadigan odam sifatida chiqish orzusi bo'lganda o'zi oldindan. Sizga bu kerak edi, yoqardi. Ha? Yoqadi. To'g'ri aytdi, yoqadi. Tamam, bu qanaqadir mashhurlik, odamlarning nimasi emas, e'tibor. Qila olamanmi? Yana bitta narsa, sinov. Sizga mana birinchi marta kadrga chiqqaningiz esa sizdan boshqa narsa. Qila olamanmi? Menda hech qachon qila olmasam kerak bo'lmaydi. Qila olaman. Bu har doim ham yaxshilik ishlamaydi, lekin qila olaman. Da. O'ta ham pozitiv bo'lish yaxshilikka ishlamaydi rostdan ham har doim. Pessimist odamlar bo'ladi-ku. Da. Hamma narsada negativ ko'rib, keyin hamma narsani shu oxirini yomon tomonlarini birinchi ochadi-da. Shunaqa odamlar bilmadim bu qanaqa qanchalik to'g'ri ko'proq muvaffaqiyatga erishadi deb ko'rsatilgan. Chunki pozitivlikda aldamchi narsalar ko'p bo'ladi. Masalan, qilingan xatolarda ham hammasi yaxshi bo'ladi degan nimani oldida o'tib ketish. Bu ham yana to'g'ri sen aytsam, mana shu tahlilingizni so'rab olaman sizdan. Aniq fanlar bilan ijodiy fanlar bo'ladi-ku. Aniq fanlarda o'qiydiganlar ko'proq pessimistik fikrlar ekan, shuning uchun ularda tahlil, masalan, matematikada oxirgacha yechimgacha borishda ko'p yo'llar sinab ko'riladi-yu. Optimist odamlar ijodkorroq bo'ladi, chunki ularda yaratuvchanlik bo'ladi deb to'xtalishganda, keyin shunaqa chiqarishga, lekin bu menga ham yoqmadi. Yo'q, yoqmasligi emas. Men misol uchun buni absolyut haqiqatni bilmayman. Va bu xuddi 3 yil zo'r bo'lib ketadi, 5 yil ularni qo'llashlik degan qanaqadir stereotiplar bor-ku. Umuman absurd bu narsa. Xuddi shunaqa pessimistlar bir balo, optimistlar unaqa emas. Optimistlik sizni eng chuqur joylardan olib chiqishga yordam beradi. Na. Pessimist o'sha joyga chuqurga tushishini oldindan o'zi bilsa, tushsa battar his qiladi-ku. Pessimist iloji boricha chuqurroqda yuradi o'zi. Doim shunaqa bo'lmaydi. Men klimo qilib ustiga anu pessimist yomon deya olmayman. Pessimist ham o'zining joyi bo'lishi mumkin. Men optimist odamman. Kayfiyatga qaraydi bu. Kayfiyatingiz tushgan paytda pessimist bo'lib qolasiz. Xo'p, lekin o'sha optimist odam pessimist demaylik, siqilish deylik. Siqilish davridan chiqib keta oladi tezroq. Optimist odam. Ha. Bulut bo'lsa ham siz zo'r. Yaxshi. Nima qilsam bo'ladi bugun? Ashxobo bilan. Ish nima? O'zim bilan nima qilsam bo'ladi? Ko'p narsa. Undan ko'ra o'zim bilan nimadir qila qoling. Ya'ni men bu tahlilingizga ham, tadqiqotingizga ham o'qigansiz albatta. Ishonmagan joyim menda. Ha, ishonish emas. Ular ham tadqiqotga mehnat qilgan. Bu to'g'ri, to'g'ridan-to'g'ri hayotga, to'g'ridan-to'g'ri hayotga tatbiq etsa bo'ladigan narsa emas. Tushkunlikdan qo'rqasizmi? Siqilib qolishdan? Siqilib qolaman. Hamma inson o'z umuman ruhiyat, ruhiy salomatligini bo'ladi bu narsa. Lekin gap nimada? Tushkunligi oylik o'tgan yili bitta iqtisodiy jihatdan bizni bir ikkita narsani noto'g'ri nima qilib qo'yganmizdi. Sog'liq organlari bilan bir ikkita nimalar bo'ldi. O'sha payt juda ko'p vaqt tushkunlikka tushganday bo'ldim. Lekin aslida unaqa emas. Hozir mana bunaqa qilganim bilan kundalik hayot unaqa bo'lmagan. Har kuni nima yana yechim qilsa bo'ladi? Qana qilib chiqib ketsa bo'ladi? Ya'ni siz muammoni o'ylab umringizni o'tkazishingiz mumkin.
muammoni yechimini o'ylab umringizni o'tkazishingiz mumkin. Va o'shanaqa eng qiyin paytida komandangiz, ruhiyat, umumiy o'sha hozir juda bir trenddagi qadriyat o'zi qolganlar ham sizni oldinga yaxshi qarasa, ko'rib chiqib ketasiz. Qadriyat, qadriyat qanaqa tushunchasiz uchun o'zi? Siz qadrlaydigan narsalar, tamam. Bo'ldi. Buni qanaqadir alohida, aqlli so'zlar bilan ta'riflamagan bo'lardi. Qadr, siz nimani qadrlaysiz? O'sha narsa qadriyatingiz. Buni oqil hozir anaqa bariton ovoz bilan zo'r o'qib bersangiz, qadriyat mash ekan desam. Yo'q, siz qadrlaydigan narsalar. Hayotni osonroq qabul qilish nimasi, nima deydi, tarafdorman. Ya'ni ikkita yo'l bor sizda. Yo, murakkablashtirish yo osonlashtirish. Osonlashtirgan yaxshi. Osonlashtirgan yaxshi, to'g'ri. Sun'iy intellektlarga kirib kelish davringiz. Hozir nimadir qolib ketmaganmi, qarab oling. Sun'iy intellekt hali ham bu nima emas, nima deydi, oxirigacha borib wow degan emas, hali ham weak AI deyiladi, ya'ni kuchsiz AI. Shu, siz sun'iy intellekt o'sha hamma narsaga, mayda-mayda narsalargacha kirib ketib bo'lgan, faqat odamlar buni sezgani yo'q degan ekansiz. Ha, lekin buni tegida nima gap? Olaylik, ayolim ko'pincha nima qiladi? Bitta gap gaplashsak, menda Instagramda chiqib kelyapti deydi. Ha, chunki tegida tizim yotibdi. iOS tizimi hamma mikrofonlardan danniylarni yig'adi, shifrovanniy ko'rinishda yetkazadi va buni o'sha ijtimoiy tarmoqda sotib oladi, reklama umuman biznesidagilar sotib oladi va sizga ishlatadi. Relevantness deyiladi, ya'ni bu fuqaroning roziligi bilan olinadimi shu narsa? Apple'da hozir alohida siyosati bor, mana shu ma'lumotlardan foydalanishga siz ilova o'rnatganingizni so'raydi. Ma'lumotlaringizni tahlil qilsak bo'ladimi, yo'qmi deb. Lekin bu ilova bo'yicha-da. iOS o'zi bo'yicha emas. iOS o'zi bo'yicha baribir oladi. Keyin Instagramingiz chiqib keladi, SEO optimizatsiya qilingan hamma saytlar sizni danlaringizni olib o'shanga moslaydi. Siz telefon ishlatdingizmi, Google'ga kirdingizmi, demak oladi hammasi. Google'ga kirmasangiz ham oladi. Albatta, Android bor. Umuman bozorda ikkita eng katta operatsion tizim bo'lsa, mobil qurilmalarda iOS, Android. Ikkalasiga ham nima deydi? Biznes instrument sifatida qarasangiz, yaxshi ma'lumot yig'ib berish mumkin. Yaxshi nima qilish mumkin, nima deydi, biznesni rivojlantirish mumkin va yordam ham berish mumkin. Men sizga aytsam, ya'ni siz nimadir qidirib topolmayotgan paytingiz, siz oldingizda birdaniga 10-15 ta, men esimda 2021 yil uy qidirayotganimda bitta uy qidirganman. Shu bilan Instagramim faqat uy reklamasi bo'lib ketgandi. Qiziq-ku. Relevantni, menga qiziq narsani chiqarib beryapti. Nima haqida o'ylaysiz, shuni progressda ketaveradi. O'ylashingizni ham prediktsiya bo'ladi, ya'ni taxminlar qilib ko'rsa bo'ladi. Ehtimollar nazarasi bo'yicha 70%ga shu odam eshitadi. Mana yaqinda oyimning tug'ilgan kunlarida Ortiq Otajonov bitta ashulasini eshitib ketyapmiz. Xayolimdan o'tkazdim. Qo'rqdim ozgina, xayolimdan o'tkazdim. Hozir dedim, biz 96 yil, 97, 98 yilda kasetada eshitib yurgan ashulalarimiz bor edi. O'shanda Ortiq Otajonov bitta ashulasi, undan keyin tam boshqa kassetada G'iyos Boytoyev ashulasini eshitganmiz. Oyimga aytmadimda, hozir buni qo'yadi. Hozir G'iyos Boytoyev ashulasini qo'yaman dedim. Lekin telefonga borishdan oldin qo'rqdim. Hozir dedim, mana shu ashula keyingi turgan bo'lsa-chi dedimda. Bilmadim hali. Shuni telefonimni yoqimdan qarasam, o'sha ashula turibdi. Telefonni o'zi topib tayyorlab qo'yganmi shunda? YouTube nimasi algoritmlari o'sha biladi. Predikt qila oladi. Endi 100%ga emas. Da, YouTube'da. Yandex'da ham xuddi shunaqa, Spotify'da ham xuddi shunaqa. Men haftalik nima ko'rishimni rejasini tuzib beradi YouTube. Ha, lekin men unga ko'pincha ham amal qilmayman. Men ham amal qilmayman. Lekin vaqtim yetmaydi chunki. Bilasizmi, juda ko'p bu yerda ko'rsatkichlar bor. Ovoz dinamikasi, kadrdagi ranglar, ya'ni siz uchun video, algoritmlar uchun bu ranglar, kadrlar almashinuvi, ovoz boshlanish, tepa, nimalari, nima deydi, hamma tonlari, ya'ni siz odatiy ko'nikib qolgan narsangizga o'xshash narsalarni topib bera oladi. Algoritmni ishlaydi ular shunaqa. Ya'ni sun'iy intellekt bu endi algoritmlar to'plami deydi, kimdir endi oson bitta nimasini aytsam, yana aytaman, hozir murakkablashib ketadi podkast, AI haqida gaplashib qolsak. Miyani bir qanaqadir raqamli ko'rinishi bu neyrotarmoq.
Neyre tarmak, uşa bu ne meden mi dedi? Machine learning dedi, machine öğretiler mi dedi? Şuna kadar. Organik değil. Yani, ve onu yani içinde deep learning var. Deep learning uşa neyre tarmakta? Yani insanın miyasi gökşa fikirler. Lakin cidden rastlanan azan mı kaldı? Hazır Telegram'da botlar var, suni intellekt botları. Ne masal yazsız? Oşanga cevap top berade. Rasmi yazı berade, senaryo yazı berade, video tahrir qilib berdi kecha, ishonasizmi? Bilaman. Shu derajada yana mana botlar 2-3 ta qo'yganmanda, har xil nimalarni, takliflarni taklif qilingan kanallardan olib turib, sinab ko'raman, bitta zaprosni berib ko'raman, har xil chiqarib berishadi, tushunasiz? Albatta. Shunchalik oson bo'lib qoldi-da. Endi shunga yarasha yaratilish oson emas. Yaratilish oson emas, lekin topish oson-da, ishlash ham oson. Lekin hozir mana shu bilan bitta kasb paydo bo'lgan, ChatGPT operator degan. Sizdan ham yaxshiroq zapros bera oladi, ya'ni sizdan ham yaxshiroq so'rov bera oladi, aniqroq javob bo'lishi uchun. Sun'iy intellektda rostdan ham ishlash uchun, yaxshi omadli ishlash uchun zapros berishni bilish kerak ekan. Men bitta banner yasash uchun 100 ta zapros berib ko'rdim-da, lekin oxirida zo'r banner chiqdi. Endi mana shu ustida bermaysiz. Endi ustida bermayman. Endi nimada berishni bilib oldim, o'rganib oldim. Albatta, albatta. Lekin yaxshi ekan, savol bersa nimalarni ham tartibga solib berar ekan. Ha, siz aytgan qanaqa operator? ChatGPT operator bu kasb. Bu kasb O'zbekistondami bu faqat? Yo'q, umuman dunyoda. Bu sun'iy intellekt nima ekan deb turgan odam bilan sun'iy intellekt o'rtasidagi ko'prik. Ya'ni olik, menga ssenariy kerak deyapsiz, lekin siz o'sha ssenariyni yozishni bilmaysiz. ChatGPT operatori so'raydi, sizga qanaqa rolik kerak? Qon bo'lish kerak, ssenariy dialog aqlli bo'lish kerak desa, oladi, yozadi. Iltimos deydi, menga deydi, Tarantino usulida deydi, 3 kishi o'rtasida geosiyosat haqida suhbatni daryo bo'yida baliq ovlash jarayonida qilib yozib ber. Va bu sahnaning uzunligi 1 daqiqaga 30 sekund atrofida bo'lsin. Deydi. Va ko'ryapsizmi, bu odam intellekt tushunmaydi, lekin xohlayapti. Operator mana shunaqa zo'r zaprosni shakllantirib beradi. Va sun'iy intellekt keyin rostdan Tarantino usulida o'sha 1.5-2 daqiqa atrofidagi dialogga yozib beradi, butun bir faylasufona zo'r eshitsiz maza qiladigan gaplar bilan. Shu narsaga baribir parallel tarzda ishxonalar ham, tashkilotlar ham agar o'zini rivojlantirmoqchi bo'lsa, hozir hamma o'zini rivojlantirmoqchi. Biznes. Da. Talab qilyapti ishchilardan sun'iy intellekt bilan ishlay olish. Yaqindan hamkorlik qilib ishlashdi. Sun'iy intellekt bilan ishlash umuman olganda oddiy narsa siz uchun bo'lishi mumkin, ko'p ishlagan odamlar uchun. Oddiy ishchi aholi uchun, o'zbeklar uchun masalan sun'iy intellekt bilan ishlash qanaqa darajada hozir o'zbekistonliklar va nimalar qilish kerak? Tanishuv. Prosta basic darajasidami? Yo'q, eshitib yuribdi, kimdir qilib ko'rdi. O'sha OpenAI ChatGPT ni bepul versiyasi 3.5 ochiq. İstərgən insan telefonu o'rnatib foydalanishi mumkin. Pul to'lasiz, marhamat, to'g'ri ham foydalanishingiz mumkin. Hech qanaqa muammo yo'q bunday qarasa, yoki siz aytgandek ularning bazasida Telegram botli qilingan. Faqat savolda mana qo'lingizda gitara turibdi. U bilan nimalar qila olishingiz mumkin? Kimdir gitara chalaman deydi. Kimdir deydi, pul ishlayman bu bilan deydi. Yana kimdir aytadi, dusha kompaniya bo'lib 8 ta odam yo'q-yo'g'i chiqsak, men tingir-tingir bo'lib o'tiraman deydi. Kimdir aytadi, gitara bilan deydi, agar oldimdan kimdir chiqib qolsa, bir rubik boshiga uraman. Ya'ni qo'llash sohangiz muhimda. Agar ChatGPT ni har kim o'zining sohasida qo'llasa, unda o'sha tanishuvdan do'stlashuvga o'tamiz. Ya'ni siz nimada qo'llay olasiz, 8 ta yo'nalishni o'zingizga aniqlab olasiz. Yoki qishloq xo'jaligi sohasidagi odam o'zini yo'nalishida aniqlab olsa, ChatGPT ni yoki boshqa narsalarni, mana hozir Gemini hozir xotiramni nima qilish mumkin, nomlanishi shunaqaroq, Google'dan AI chiqdi. Nima zo'r. Bizni rostdan ham tanish darajasidamiz, chunki boshqa odamlarni qanaqa savollar berayotganini analiz qilib ko'rsam, hamma savollar
eng birinchi Wikipedia'dagi ma'lumotni javob qilib beradigan darajasida da, faqat Wikipedia'dagi eng oson sodda javobini berib qo'yapti. Uni masalan ichiga chuqur kirmayapti, lekin to'g'ri savol bersangiz kirar ekan. Endi u ularning o'sha talabi hozir shu darajadagi birinchi pog'ona. Yo'q, endi hamma deya olmayman. Yana bitta men kuzatganlarim bo'yicha ko'pchilik ekan. Bu olaylik 200 odam bo'lishi mumkin kuzatganingiz, bitta odam shuncha odamni kuzata oladi desak. Mingtadir, lekin hamma uchun emas. Ha. Hali umuman ChatGPT borligi haqida biladigan odamlar, menimcha bu yana meni ana taxminiy qarashim, balki 75-80% odam hali ham ChatGPT nimaligini bilmaydi. Bilmaydi. Ya'ni hamma deganimizda balki noaniq ma'lumot berib qo'yamiz-da, bilmaydi. Hayotida hali kerak bo'lmagan, aytaman, qo'llash sohasi nimada? Qachon hayotiga kirib boradi, keyin ular tanishib, uy vazifasini qildiryaptimi ChatGPT-ga? Yoki qanaqadir bir essay yozdiryaptimi universitetida, yoki qanaqadir bir rejissor sifatida ssenariy yozdirib beryaptimi, yoki qanaqadir bir hayotiy savoliga javob topyaptimi? Hamma narsani so'rasa bo'ladi, rostdan. Hamma narsani so'rasa bo'ladi. Shunaqa. Qanaqa kinolarni, masalan, o'zingiz uchun ko'ra olasiz, o'zingiz ishonadigan narsalar darajasidami yoki umuman begona g'oyalarni ham qabul qila olasizmi? Begona g'oyalarni ham qabul qila olaman. Ularga immunitet bormi sizda? Albatta. Albatta. Istalgan g'oyani ko'rishingiz mumkin. Ayrimlar albatta nima deyotganingiz agar men tushungan bo'lsam, bezdiradi, ko'rmayman. Bu men tanlovim, ya'ni men uni nima deydi, qahramonlar uchun boshqa emas. Ichiga qo'shilgan bir ikkita shu anu must have hozirgi kunda ular uchun zaruriy kadrlar bo'lgani uchun o'zidan o'tkazib yuborish mumkin yoki kinoteatrga tushmasligi mumkin. Endi bu hozir biz his qila olmaymiz O'zbekistonda. Ularni hozirgi butun mana shu noni shuni ustida turibdi. Agar shuni ishlatmasa, shunaqa bir yod bir biz uchun yod g'oya desak, o'sha yod g'oyani ishlatmasa televizorda chiqmayapti. Televizordami? Platformada chiqmayapti, prodyuser qabul qilmayapti, boshqa qilmayapti. Har mavsumda mana shu futbol klublarini tanqid qilishadi, kinochilarni tanqid qilishadi, lekin ular hozir shu ishni qilmasa ishlamayapti. Agarda alternativ yechimlar ko'p bo'lsa, olaylik mana Bollywood, Gollywooddagi rivojlanib ketsa yoki Eronda zo'r kino maktabi bor, boshqa qolganlarda bemalol kino joylarida bozor paydo bo'lsa, xuddi shuni hozir rejissyorlarga, aktyorlarga, hammaga xuddi shu Gollivudda to'laydigandek to'lasa yoki Yevropada to'layotganidek to'lasa, menimcha ular ham o'tib ketishadi. Ularga ham bu juda nima emas. Misol uchun Jon Rowlingga o'xshagan qat'iyat bilan bu narsa bilan kurashayotganlar ham bor-da. Ya'ni hamma bir xil emas aslida. Endi umuman bundan chetga o'tib olsak, ha, yangi bir g'oyani ko'rsangiz, shunaqa bo'lganda qanaqa bo'lardi deb tasavvur ishlatasiz. O'ylab ko'rasiz. Ha. Kinoda manipulyatsiya bo'ladimi? Kamdan kam. Hammaga har xil. Misol uchun kimdir Bo'lat Anandarni ko'rib, qanaqadir bir mafiyalarga, pistoletlarga, bir nimalarga qiziqsa, yana kimdir boshqa narsaga. Men qiziqaman, manipulyatsiyaga endi kirsa kerak bu ham. Misol uchun Harry Potter dunyosiga kirib kelganimdan buyon menga nima qiziq? Manda palochkasi ham bor, yaqinda bitta komanda plash qildi, plashi ham bor manda Gryffindorf. Menga qiziq. 31 yoshu 2 oylik odam nima deyapti deysizmi? Lekin qiziq. O'sha nimasi uchun? Yoki kiyimlari uchun? Yoki Interstellar muzikasini 15tami 14ta muzikasi bor eshitsiz. Qiziq. Agar bu manipulyatsiya desiz. Hamma o'ziga kerak narsani olib chiqib ketadi-da. Kinoda. Ko'pchilik shu manipulyatsiyaga tushib qolmaslik uchun ham kino ham, musiqa ham hech to'xtatib ham qo'yishi qoladi. Ularni tanlov. Har bir odamni tanlovlari bor va u uchun yo to'laydi, o'sha sog'ligi bilan to'laydi, puli bilan to'laydi, vaqti bilan to'laydi. Keyin yana bitta narsa ketayotganga o'xshaydi. Hozir kino jarayonida oxirgi yillarda geosiyosiy jarayonlar deb hamma joyda media platformada suhbatlar ko'rinishida kirib kelayotgan narsa kinolarga ham kirib kelayotgan edi. Xuddi shu narsalarni hamma davlat o'zini pozitsiyasini kinosi orqali ko'rsatib beryapti. O'sha kino bo'lmay qoldi. Faqat shu g'oyani yetkazish uchun bitta vositaga aylanib qolgandi. Bollywoodga shunaqa narsani kirib kelishiga qanaqa qo'shilmayman fikringizga. Kino yana aytaman, bu bitta narsa emas. 2023 yilda
balki 2000 ta, balki 3000 ta, balki 5000 ta kino chiqqandir. O kinonun içinde kançası melodrama, kançası drama, kançası thriller, kançası ujus. O yerde hamma joyda ham men mana shu hamma joyda emas. Yoki boshqa narsa bor demayman. Odamlarni didiga qarab, odamlar nima ko'rishiga qarab. Agar siz eng ko'p ko'riladigan shu mana shu bestseller kinolarni aytayotgan bo'lsangiz, ha, chunki ular ko'proq mass produkt. Ya'ni ular milliard odamni qamrab olishi kerak. Milliard odamni kun tartibidagi masalalar shu qayer bilan qayer urushyapti. Kimdir har doim insonda tarafkashlikka qiziqadi, kimdir tarafida bo'laman deydi. Va o'sha tarafkashlikni o'sha nima deydi, talabga qarab ishlashyapti-da, shunisi yomon. Siz uchun? Конечно, chunki talabga qarab ishlash bu xuddi o'sha nimani xohlayapsan, bo'pti shuni o'yna deb tashab berish. Iqtisodiy qonunlarni o'zgartira olmaysiz-da, talab va taklif. Agarda lekin siz... g'oyani shunga moslashchi. Masalan, u g'oya, masalan, bitta absolyut to'g'ri yoki noto'g'ri yechim yo'q-da hozir. Masalan, urushlarni, lekin o'shanga xulosa chiqarib ishlanayotgan filmlar bor. Urush deb aniq bitta yechim bor, urush umuman bo'lmasligi kerak, tamam. U nima emas, nima deydi? Kimdir tarafi yo boshqa emas. Aytmoqchi bo'lganim, bu ham tanlov. Agar siz shu kinoni ko'rib ham insoniyligingiz, mana dunyo qarashingiz, fikrlashingiz sog'lom holatda qolsa, demak sizda immunitet bor. Agar siz o'sha kinoni ko'rganingizdan keyin qanaqadir, men bu qilgan ekan deb qanaqadir bir kino bu. Kinoda dokumental agar hujjatli bo'lsa boshqa. Borsam nafratlanishi mumkin o'sha kinodan bo'ldi-da. Boshqa odamga shu narsa ta'sir qilsa qanaqa qabul qilarkan, bu narsada umuman xabar yo'q odam deb o'ylayman-da masalan. Bilmadim. Hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Ko'rmagan shekilli unaqa kinolarni siz. Bilmayman, bir ikkitasini agar aytsangiz, agar ko'rgan bo'lsam aytaman. O'tkir tog'lilarni ko'rganmisiz? O'tkir tog'lilar, Peaky Blinders. Yo'q. Ko'rmagansiz. Yo'q. Oxirgi paytlar kam kino ko'ryapman. Va ko'rgan kinolarim bo'yicha aytishim mumkin. Aniq bir narsa. O'z qanaqa kinolar ko'rasiz? Kayfiyatga qarab, agar g'oya olmoqchi bo'lsam, qanaqadir bir yaxshi yangi bir g'oya olmoqchi bo'lsam, iloj boricha science fiction, ya'ni ilmiy ommabop, ilmiy tadqiqot farazlar asosida olinadigan kinolar bo'lsa, yoki umuman bir miyizda ko'rmagan, miyada deyotgan tasavvur ham qilmagan narsalaringiz bo'lsa, fantaziya, fantastika fantaziyani oshiradi. Yoki deduksiya, mana shunaqani fikrlash juda tez nimalarni rivojlantirish uchun miyadagi bog'lamalaringiz detektiv juda yaxshi. Da, yaxshi ko'raman. Agar men qanaqadir inson sifatida bir maza qilib, bir kerak bo'lsa yig'lamoqchi bo'lsam, drama ko'raman. Drama, bironta mana shunaqa narsalar ko'raman. Yaqinda bitta so'rganda aytdim, o'sha Midnight Sun degan nima, yarim tun bo'ladimi? Yarim tun quyosh degan nima bor? Zo'r menga yoqadi kino. Yoki Vinovati zvezdy. Hamma uni sevgi joyiga, sevgi joyiga oshiq bo'lsa, men ularni yondashuvga oshiqman. Ya'ni qanaqa qilib teri saratonini bu qadar chiroyli tushuntirish mumkin edi. Yoki qanaqa qilib mana shu ikkita kasal insonlarning hayoti ham bo'lishi, qanaqa bo'lishini ochib berish shunaqa go'zal bo'lishi mumkin. Yig'ladi, o'ldi, boshqa. Qanaqa qilib kasal insonlar baxtli yashashi mumkin? Ne, baxtli yashash emas. Hayotini tugab borayotgan hayotidan qanaqa foydalanishi mumkin? Ularning miyasida nimalar bo'ladi? Ochib berish mumkin mana shunaqa. Va oxirida o'zidan qanchalik qizida qanchalik taassurot qoldirib ketishi zo'r tasvirlangan. Ha, ya'ni bir xil payt mana shunaqa bo'lishi mumkin. Yana bir xil payt kerak bo'lsa, anu o'g'irlik haqidagi aqlli kinolar bor. U yerdan siz o'g'ir bo'lmaysiz. U yerdan siz qanaqa jamoani zo'r ishlashi, qanaqa tizimlashtirish kerak, qanaqa ishlash kerak natija uchun o'rgansangiz bo'ladi nimadirlarni. Siz chegaradan chiquvchi buzg'unchilar toifasiga kirasizmi yoki chegarada yashovchi? Yo'q, yo'q. Men umuman chegaralarni shaffof deb hisoblayman. Ya'ni mana mana shu chegara deb aniqlasangiz, demak, okey. Misol uchun mana bitta narsa chegaraga ko'nas. Birinchi marta o'zi 2015-yilda chet elga chiqqanman, borib tam keyin nimaga bordimda, Neapolda Capri degan orol bor. O'sha Capri oroliga borganda ko'ryapman, chiziq turibdi anu. Mashtgacha suzishingiz mumkin. Men o'sha siz aytgan chegarani
oxirigacha jamoani ham nima qilib, har xil davlatlardan kelgan odamlar ketdi deb shu anu ip oxirgi tortiladigan joygacha borganman. Ha, bo'ldi, mana shu degan chegara deb keyin orqaga qaytganman. Ya'ni o'tmagansin-da? Men bilmayman-ku, bu aslida haqiqiy chegara qanaqa bo'ladi. Bilganman oldindan, akula yo'q u yerda. Jellyfish deydi, chaqadigan narsa bor. Tekshirib ko'rsa bo'ladi. Yoki yana qanaqadir umrimda qilmagan ishlarim bo'lsa, qiziqib, yo'q, birinchi o'ylayman sog'lom aql bilan, keyin sog'lom aqlni o'chiraman-da. Risk yo'qmi? Men chunki qanaqadir risklarni sezsam, hayotim bilan bog'liq, men bilaman. Men buni o'zim uchun kelishib olganman. O'limdan qo'rqmayman. Любой момент и всё. Tirik organizm sifatida yo'qman. Normal holat. Faqat buni riskini hisoblab chiqsangiz, ota-onangiz, boshqa masalan, ijtimoiy aloqalar jihatdan ko'pchilikni qanaqadir qadrlagan narsalaringizga xiyonat. Qadrlagan narsalaringiz va qadrlagan insonlaringiz siz uchun qiynalib qolishi mumkin-da. Sizning mas'uliyatingizdagi masalalar bor. Siz bergan va'dalaringiz, siz bergan qanaqadir topshiriqlaringiz. Itaqlar, masalan, jihatdan, ya'ni nimaga endi yo'q deb qarayman, lekin birinchi savol mushoqada qilaman. O'zingizga yana bilmayman, chekara deganda nimani o'ylaysiz? Bu hamma insonga shaxsiy savol, chunki hamma har xil qabul qiladi. Bu sizning javobingiz. Men uchun shaffof. Keyin bitta narsa, sizda o'sha kuzatib chiqdim, baribir o'rganib chiqish kerak, kim bilan gaplashyapman bilishim uchun. Ikkita kanalingiz bor ekan. Telegram'ı rozmayman to'g'risi. Bu too much. Bu umuman men uchun. Ikkinchisi o'zi portfolioga o'xshaydi, faqat loyihalarni taqdimot qilinadi, lekin undan oldingisi bor ekan. Unda juda ham bir shaxsiyatini qidirayotgan odam bo'lganda, uylanishdan oldingi odamga, tungi filosofmidi ismi? Xo'p, shunda juda ham savollaringiz ko'p bo'lganda. Lekin bilmadim. Hozir ko'p narsalarni o'sha savollar yopilgandek ko'rindi bu kanalda. Yo'q, faqat yozmay qo'ydim. Keyin o'sha joyda aytgan ekansiz, juda ham jamiyatdagi munosabatlarga fikrlaringizni bildirar ekansiz, intellektual sevgi haqida gaplashgansiz o'zingizni kuzatuvchilaringiz bilan. Keyin nima bo'ldi shu? Oila qurgandan keyin shunaqa narsa bor ekanmi yoki yo'q ekanmi? Bor, bo'lmasa uni shakllantirsa bo'ladi. Fundament bor bo'lsa shakllantirsa bo'ladi. Masalan, shu men rostanam uylanishdan oldin 28.5 yoshda uylanganman. Shu men nima qilganman? Talablarim kattaroq bo'lgan. Sevgi disku har xilda, masalan, ko'rdingiz mana zo'r, chiroyli, simetriya bor, hammasi nima deydi o'sha, ochiqcha aytganda bir qaddi-qomati, boshqa narsa, hamma narsa zo'r. Bo'ldi, chotki. 2 kun o'tdi, 3 kun o'tdi, nimani gaplashasiz? Nima haqida gaplashasiz? Nimani muhokama qilasiz? Nima haqida pozitsiyaga bo'linib, qanaqadir debat qilasiz? Men juda kamdan kam holatda o'zimdan nima yasayman? Juda kamdan kam holatda insonlarni muhokama qilaman. Odatda g'oyalar, odatda yangiliklar, texnologiyalar, dunyoda nima qilish mumkin, qanaqa amalga oshirish mumkin biron-bir ishni, nimaga amalga oshirib bo'lmaydi, qanaqa qilib qisqa qiladi, shunaqa narsalarni. Misol uchun mana ayolim ko'rganda ham nima qiladi? Men xotinimga uylangandan keyin 3 oydan keyin yanvarda 20 ta mavzu berib, bo'lmay nima qilganman, update qilganman, ko'rib chiqqan. O'rganib chiqib, o'z oldidan tahlil qilamiz deb. O'z oldidan mana rus tilingiz siz zo'r bo'lgani uchun bemalol ko'rib nima qilgan. Hozir ham mana siz o'zingizni qiziqadigan narsalaringizga moslashtirgan ekansiz-da. Yo'q, u o'zi tanladi qaysi birlari unga qiziq bo'lgan. Tanlab qo'ygansiz. Ha, ya'ni hali ham unga qiziq bo'lmagan narsani tiqishtirish yo'q. O'ziga qiziq narsa. Tanqidga ochiqmisiz? Absolut aytamanku, qiymati yo'q unaqa. Masalan, yaqin insoningiz tanqidini qanaqa qabul qilasiz? Faqat koyishmi yoki yoqmaydi? Yoqmaydi. Yo'q, qanaqa desam, tanqid ki ochiqman. Agar siz menga 1 2 3 kamchiliklarni tiqilib yotibdi, sanab berasiz, men qabul qilaman. Lekin ichida bo'lmay turib, bilmaysiz umumiy kartinani, boshqa deb birdaniga mezga keldi, hozir tanqid qildingiz. O'shunday paytlar bu insoniy aloqalar, internetdagi qanaqadir kommentlar emas, ular umuman bir haqiqiy tanqid bo'lsa olish kerak, rivojlanish kerak. Oddiy anaqadir
Edvarlıgın narsalar, bu kana kadar narsamaz. Lekin yaqin inson sizga shunaqa qilib tursa, qanaqa o'tkazasiz o'sha jarayonni? Ko'rasiz, hayotingizni ano plus minusiga qanaqa ta'sir qiladi. Qamasa bo'ldi, o'tkazib yuborasiz. Chunki agarda xafa bo'lmaydigan odamsiz-ku siz. Ha, agarda mana shu tanqid desangiz, o'zingiz yo'qotib qo'yasiz. Nima qilishim kerak o'zingiz bilib qolasiz-da. Tanqid yoqmaydi. Yoqadi degan odamlar, bilmadim, yo'q deyapti, yo'q boshqa. Tanqid o'zini yaxshi ko'radigan odamga har doim u aql bilan shuni to'g'ri qilayman deb o'ylaydi-ku. Xato bo'lsa ham. Yoqmaydi, lekin siz uni qabul qilishingiz kerak, qachonki u asoslangan bo'lsa. Asoslangan bo'lsa. Agar bu asoslanmagan birovlarning fikridan kelib chiqib, siz yomon u naqa deyapti, bu bunaqa deyapti deb. Hozir mana oylik 3-chi odam o'tiribdi, 3-chi odam chiqqandan keyin podkast zo'r bo'ldi desa, nimani hisobiga deyman? Yoki yomon bo'ldi desa, nima haqqing bor yomon deyishga va nimani hisobiga yomon deyapsan? Prosta unga yoqmagani uchun aytayotgan bo'lish ham mumkin. Ha, ya'ni asoslash kerak. U odam ham o'ziga savol bersa, shuni aniqlasa, yo mana bizdagi narsa tanqidni qanaqa nimasi? Hamma kadr nimaga kerak desa, biz operator bilan, rejissor bilan, ssenarist bilan kelishgan holatda bilamizmi shu mashq nimani? Storyboard chizilgan mashq kadrni. Siz tushuntirib bera olasiz tanqidchiga ham. Mana bu uchun qilingan bu. Mana bu uchun mana bu narsa aytilgan. Agar mana aytaman, ikki xil narsa, asosiysi malajiz. Vaqtini ajratib, diqqatini ajratib, shuni tahlil qilib sizga yechim beryaptimi? Miyangizga qanaqadir o'ylashga harakat qilib, nimadir o'ylab aytayotgan bo'lsa, yoqmasa ham zo'r. Lekin bo'lmaydi. Hozir mana shuncha jarayonlardan o'tib, YouTube O'zbekiston loyihasini tashkil qilib, uni oboryapsizlar, sizlarning guruhingizda guruh shakllandi. Mana shu YouTube O'zbekiston qanaqa o'zbek jamiyatidagi qanaqa muammolarni olib chiqmoqchi o'zi? Shu muammolardan o'zingiz ham etap-etap o'tgansiz, qaysidirlaridan olib chiqa oladimi? Olib chiqa oladi, lekin butun O'zbekistonga emas. Bu qanaqadir maqsadli auditoriyaga ta'sir qiladi. O'zim boshimdan o'tganmi? Ha, oliylik mana nima deb o'ylaysizlar? Shalpon qila olamanmi yoki yo'qmi? Aman o'ylaganman, shu shalpon qila olaman. S, Z harflarini ideal ayta olmayman. Nima deydi? Va bir nechta mashinaqa narsalarim bo'lgan, lekin 2013 yilda bitta odamni ishonchi imkoniyat berib ko'rishi butunlay o'zgartirgan. Ya'ni men 2013 yilda o'zbek tilida videoblog yurg'izganman. Payt endi YouTube qiyinroq bo'lgan, muvirdi. Va mana shundan boshlab o'zim yo'nalishimni topib, blogingni boshlab qanaqadir topganman. Endi hammaga buning imkoniyati hozir jamiyatda juda ko'p yosh, juda ko'p potensial yosh bor. Hammaga berilmagan. O'sha paytda hozir. Hozir ham. Hammaga YouTube g'ijjalab tushuntiradigan odam yo'q, rol modellarni, ya'ni kimga qiyoslab o'zini olib ketsa bo'ladi. Yo'q unaqa. Shu uchun biz YouTube O'zbekistonni shu paytgacha ijodiy yo'l, entuziazm bilan olib ketyapmiz. Ya'ni bu hech qanaqa bir pullar ustiga qurilmagan, boshqa qilinmagan. Ichki imkoniyatlardan kelib chiqibdi. Birinchi g'oya nima bo'lgan? Odamlarga tushuntirishimiz kerak. Kanal ochishdan boshlab o'sha knopkasini olishiyu, pulini yechib olishgacha YouTube video darsi qilamiz. Bu video darsiki ko'rib bo'ldi, 12 ta dars. Hozir bir necha minglab odam o'qib chiqdi bu narsani, bepul chunki. Imkoniyat bor o'qib chiqishga. O'qib chiqdi, undan keyin aytadi. Men deydi, oshpaz bo'lsam deydi. Kim bor o'zi YouTube'da oshpazlik bo'yicha zo'r topdi. U yakuniy natijani ko'ryapti, zo'r videoni ko'ryapti, tayyorlatgan jarayonni ichiga kiryapti. Suv olib kelayim. Yo'q. Uzr. Jarayonni ichiga olib kirish uchun avtordan bilish kerak, u qanaqa boshlagan, nima qilgan, qanaqa qilib o'tgan o'sha perioddan, noldan boshlagan-ku hamma. Ha, mana shunaqa joyiga. Hamma natijani ko'rsatadi, boshlanishni ko'rsatmaydi demoqchisiz. Ha, biz o'shani jarayoniga olib kirdik. Ya'ni har bitta milliondan oshiq obunachisi bor YouTuber ham qachon boshlagan, qanaqa boshlagan, qanaqa talablar bilan boshlagan, eng muhimi u nima o'zi? Kadr sifatimi yoki ichidagi g'oyami? Va mana shunaqa qilib hozir 20 nechtadir bloger olib chiqqan bo'lsak, yoshlar ko'ryapti, yoqyapti va e'tirof etish, ya'ni yil kanali nominatsiyasi bor. Biz aprel oyida bu yil
eng yaxshi 2023-yilda ijod qilgan youtuberlarni taqdirlaymiz. E'tirof. Yangilar bo'ladimi bunda yoki eski youtuberlardan bo'ladimi? Tahlil asosida, ovoz berishlar asosida. Keyingi bosqich bor. Donation. Biz mana siz qaysidir bir odamni kuzatasiz, unga donat qilmoqchisiz. Mana daryo ham qilsa bo'ladi, oylik. Donat qilmoqchisiz. Lekin bu donat qilishingiz uchun Humo Uzcard'da platforma yo'q edi. Apelsin bo'lgan bir paytlar yopilib ketgan. Hozir mana 3ta platforma bor. Undan bittasi bilan biz ishlayapmiz. Ya'ni endi sevimli blogeringizni qo'llab-quvvatlasangiz bo'ladi, chunki ijod qimmat narsa. To'g'ri. Suratga olasiz, montaj qilasiz, shundan yashaysiz, g'oyasini o'ylaysiz, ijtimoiy muammolar bilan bekilib qolgan odam ijod qilish qiyin-da, yashaydi o'sha narsa bilan. Donat platforma. Keyin biz o'tgan yil aloqa banki bordik, rahbariyati bilan uchrashdik. YouTube Space qilaylik, ya'ni YouTube uchun YouTube House qilaylik. YouTube mana odamlar kelsin, kameradan foydalansin, marketologlar bo'lsin, prodyuserlar bo'lsin, 10 ta 20 ta odamdan biz foydali kontent yaratadigan yangi nomlarni, yangi mualliflarni chiqaraylik degan taklif bilan bordik. Ko'rib chiqilyapti. Bu ham amalga oshadi qachondir degan umid bor. Bu ko'rib chiqilsa nima bo'ladi? Masalan, bitta guruhga kelib, mana shu g'oyalar bilan biz ishlamoqchimiz desa, unga texnik moliyaviy tomonlama yordam beriladimi? Ha, shunaqa. Shartnoma tuziladi? Albatta, mana misol uchun Instagramga ko'p yozilgani kamera so'raydi. Aytaman, mana kamera bor, kel, ishla. Muammo yo'q. Agar mendagi keyingi bosqich shu kamera bo'lsa, kamera bor. Kel, sen qil. Kimlagadir aytadi, bu bilan professional ishlashim uchun deydi, mana bu ishlarni qilmasligim kerak. Ana o'shanaqa momentiga rezidentlik, ya'ni unga kerak bo'lsa, mana shu foydali kontent qilayotgani uchun jamiyatga 10 million so'm, 8 million so'm oylik ekologiya yo'nalishini oldi. Oyiga 6 ta YouTube'da kontent chiqaryapti. Ishlayapti shu bilan. Montaj qilmaydi, nima qilmaydi? Yo, o'zi montaj qila olsa, qursin. Studiya bor, texnika bor, fasilitatsiya bor. Ya'ni unga keyinchalik reklama jalb qilish uchun, grantlar jalb qilish uchun yoki qanaqadir bir donation platformalarni zo'r ishlatish uchun menejerlar o'tiradi va ularni yurg'izadi. Ya'ni noldan chiqqan odamni 100 ming, 200 ming, 300 ming, 400 ming, 500 ming, 1 million qilib global kerak bo'lsa, YouTuberga aylantiradi. Masalan, u keladigan odam YouTube'ga qiziqadigan, lekin unda loyiha qilib ko'rmagan odam bo'lishi mumkin-da, viloyatlardan kelishi mumkin masalan. Shunaqa yoshlarga qanaqa yordam bo'ladi ularga rivojlanish uchun? Yo'q narsa haqida biron bir aniq ayta olmayman. To'g'ri aytayapsiz. Mana yaqinda biz raketa degan proyekt o'yladik YouTube O'zbekiston ichida, ya'ni casting o'tkazamiz, bitta odamni to'liq reality formatda 0 dan 10 ming, 20 ming, 30 minggacha chiqarib beramiz o'zimiz debdi. O'yladik. 176 ta odam ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, uni bir 10 nechtasidir Toshkent ekan. Qolgani viloyatda. Da. Zoomda casting qilamiz desak, effektiv emas. To'g'ri. Va to'xtatdik-da, boshqa variantga o'tdik. Mana bugun agar podcast bo'lsa, podcast chiqqan kuni bu boshlangan bo'ladi. Content 72 degan g'oyaga qo'yilyapmiz. Istalgan joydagi odam biz loyihamizda ishtirok etishi mumkin. Biz aytayapmizki, 72 soat ichida biz bergan mavzulardan bittasini tanlaysan, YouTube kanal ochmagan bo'lsang, ochasan, videoingni qo'yasan va o'sha videolarning ichidan biz eng yaxshisini tanlab olib, oylik Dubayga sayohatni biz nima qilib beramiz. U qanaqadir, ha, shunaqa nima bo'yicha? Endi qarab turing, qancha odam bo'ladi. Chunki biz ularni qayerdadir olib kelmayapmiz, qayerdadir nima qilmaymiz. 50 ta mavzu, 50 ta mavzudan bittasini oladi, o'sha bo'yicha YouTube'ga video joylaydi. Prosmotr muhim emas, rag'batlantirishdek bo'lar. Yondashuv, sifat, o'sha kreativlik, kreativ yondashuv deya qoldik, yondashuv nima? Mana shunga qarab turib bitta odam aniqlanadi. Hech qanaqa nima yo'q, nima deydi, korrupsiya boshqa narsalar yo'q, chunki o'zimizni ichki bir iqtisod qilingan mablag'lardan pris qo'yamiz, o'zimiz tashkillashtiramiz, ya'ni o'zimiz qiziqquvchi odam sifatida o'zimizni pulimizdan hech qachon nima qilmaymiz. Bu nima uchun qilinyapti shu? Odamlarda odat shakllantirish uchun. Ovozim o'zgarib ketdi. Odamlarda odatni shakllantirish uchun, ya'ni mana YouTube kanal ochdimi, bir bitta video qo'ydimi, u odam gapirib bo'ldi. Gapirishga qiynalsa. Ko'rinishini kelisha olmasa-da, o'zi bilan o'zi ko'rinishini ko'rdi. Ko'rdi. Qarasa bo'lar ekan, qilsa bo'lar ekan.
Ya bu kısa bularken kudiddi, kengi videosunu aladı, ondan kengisini aladı, o şey yolge çıkadı. Bu yolda kimdir zor blogger bop getirdi, kimdir taşıydı, kimdir man şunlarımı koyuş mümkün. İhtimali yetiş. Sınav koradı. Varonka göçerdi, varonkadan neştadır şahsla yetmiş çıkadı. Da, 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 şuna kadar. Hayatta bunaka adamların kopunu korganım için, o tecrübemle ya, ayta olamam. Bu işli yani, prinsip. Okey. Siz katta yaşlı adam bo'lganingizda? Uzu katta yaşlı karab gitmemi. Pensioner bo'lganingizda? Qanaqa sohada bo'lasiz? Mesela hozir boshqaruvchiman deyapsiz. Kim deb tasavvur qilasiz o'zingizni? O'sha paytda hozir o'ylayotganingizni ayting, mayli, falsafiy yondashing demayapti. Yo'q, falsafiy emas. Men o'zim umuman keksalganmi, tasavvur qilmayman. Tasavvur qilmayman. Chunki kimga yoqadi, mana bugun fitsiz. Ya'ni bitta turib ketasiz, mez yaxshi ishlaydi, sog'ligingiz yaxshi, ko'rinishingiz yaxshi, hamma narsangiz o'zingizga nima? Tasavvur qiladigan beqiyos darajangiz shu. Hozirsiz. Ha. Qaraganda tasavvur qilish kerak bo'lsa, men bobomga qarayman, oyimga, dadalariga qarayman, bo'ldi. Mana shunaqa agar bo'lsam, ya'ni 86 yoshda kitobni achkisiz o'qisam, sochlarim joyida tursa va meni mana shunaqa bir to'g'ri oila qursam, ya'ni hamma bir-biri bilan yaxshi munosabatda, axir mana shunaqa bo'lsa, oila endi darajasida. Nima ish qilasiz? Soha darajasidachi. Nima ish qilishim bilmayman. Masalan, o'zingiz qaysi mutaxassis, qaysi sohani? Ma'lum bir darajaga yetganda, men hozir bilmayman, magistr o'qimaganman. İşlashim kerak bo'lgan u men zerikib ketganman nimadan? Ta'lim olishdan. Ishga amaliyotga o'tib ketganman, nima qilib? Menga qiziq bo'lardi ta'lim berish. Oldindan ham o'ylaganman, ya'ni hayotda shuncha tajriba o'tdingiz, bu unikal tajriba va uni kengroq miqyosda tarqatish kerak. Tarqatish. Da. Bilmaysiz va men umuman kelajak haqida kam o'ylayman. Ya'ni kelajak dunyo haqida o'ylayman, o'zimga kelib kelajak haqida tasavvur qilib o'tirmayman. Oldin, misol uchun, oldingi miya holatimda ko'proq bu chet el bilan bog'liq bo'lardi. Ha, ya'ni men global inson bo'lmoqchiman. Bolaligimdan. Siz rostdan ham surish kerak hashtagiga antimanipulyatsiya qilgan ekansiz. Hali ham shunaqa fikr. Surish kerakmi? Surish kerak. U nima emas, ya'ni men o'sha ko'rgan bo'lsangiz, men aytganman, suramadigan odam nima kerak borani ko'chani tillayotganda publikaga o'ynab. To'g'ri, lekin siz qolish kerak, harakat qilish kerak, biz rivojlantiramiz, biz uddalaymiz degan gaplarni gapiryapsiz. Gapimga amal qilyapmanmi yo'qmi? Siz amal qilyapsiz. O'sha paytda muammolar haqida ham gapirgansiz. O'sha muammolar qisman bo'lsa ham hal qilindimi va hozir qanaqa muammolar bor? Hal qilish kerak bo'lgan. Men hozir to'liq intervyuni eslamayman, qanaqa bo'lganini, lekin mana u paytda startaplardagi muammolarda gapirmoqchi bo'lgan ekansiz. U muammolar qanaqadir ma'noda hal bo'lgan, qaysilardir umuman hal bo'lmagan. Turibdi ko'p narsalar. Startap sohasi men rivojlanishga yo'liga chiqdi-yu, hali bir zo'r rivojlandi deb o'ylamayman. Bu bo'yicha ko'p masala gaplashsangiz. Bu uchun urushish kerak o'sha bir sohani vakili bilan o'tirib maza qilib, muhokama, shaxsiyat bo'lmasdan muhokama qilib, zo'r tahlil qilsa bo'ladi. Lekin men o'sha fikrimda qolganman. Ya'ni baribir qolish kerak. Yo'q, men unda to'liq qolish haqida gapirmaganman. Siz chet elda ham foydali bo'lishingiz mumkin. Siz ketmoqchi bo'lsangiz. Buni 6 oy, 1 yil, 2 yil surish kerak deb O'zbekistonda yurish surmoqchiman. Agar mana shu puzzleda tug'ilib o'sgan joyingda puzzleda o'zingni joyini topa olmayapsanmi? Surmoqchimisan? Mana qizil pasport erkin. İstalgan davlatga vizasi bo'ladi. Bor, sur. Siz ketgan bo'larmidingiz? Hech kim cheklagan. Agar ketmoqchi bo'lganimda ketgan bo'lardim allaqachon. Menda imkoniyat bor. Menda imkoniyat bor. Chunki tug'ilgan tug'ishgan o'zimni opam chet elda yashaydi. Va meni umuman nima oilam ichida internatsionalizm, ya'ni pochcham haqiqiy ingliz, jiyanlarim 3-4 ta tilni bolaligidan mana o'rganyapti, biladi. Ularni hayoti umuman internatsional o'ynaydigan futbol jamoasida bir nechta davlatdan boradigan bog'chasida bir nechta davlat. Yaxshi ko'rgan jiyaningiz katta bo'lib qolgandir? Albatta, albatta. Ingliz jamoasini futbolkasini yaxshi ko'radigan. Ha, hozir mana futbolchi o'ynayapti. Har hafta shanba so'rab turaman, gaplashib turaman, futbol o'ynaydi. Birgaga muhokama qilamiz. Futbolist bo'lib ketdimi shunda? Yo'q, hali 8 yoshda, 8 yosh o'ynayapti futbol.
Ya'ni men agar global inson bo'lmoqchi bo'lsam, o'ylashim kerak bo'ladi. Buni qanaqa qilib qilaman? Nima bilan global bo'laman? Agar shunaqa global inson bo'lsam, demak men O'zbekistonda muqim qolib, agar yashash talab etilsa, qayerdadir yashab, olaylik, borib kelib nima qurasiz? Ya'ni shu jamiyatga foydali bo'lib o'stirmoqchimisiz? Buni faqat O'zbekistondan qilish shart emas. Siz istalgan davlatda zo'r odam bo'lsangiz, bir ish qoyillat qo'ysangiz, pulingiz bo'lsa, resursingiz bo'lsa, bemalol o'zgartirasiz. O'zingiz ham chet elga chiqib, masalan, magistraturani o'qimadim deyapsiz, masalan, chet elga chiqib o'qib, o'zingiz qiziqqan, hozir boshqarayotgan sohangiz bo'yicha tajriba orttirib kelish xohlagan bo'larmisiz? Xohlagan bo'lar edim. Lekin real vaziyatga bundoq qaraysiz-da, bu juda qiyin. Bitta o'g'ilman. Oilaliman, farzandim bor. Otasiz. Otaman va umuman boshlab qo'ygan ishlarim shu qadar ko'pki, hammasiga sizlar mana shu o'zingizlar bir nima o'ylab topinglar. Borib keling. Bir yil kelaman. Mana shu o'tiringlar deb chiqib ketishga o'zim rozi bo'lmayman. I bilaman, juda ko'p yo'nalishlarda qilgan kamchiliklarimiz, qolib ketgan ishlar nimalar turibdi. Ularni hal qilish kerak. Maqsadga erishish kerak. Mana o'tgan martdan buyon shaxmatga kirdikmi? Endi shaxmatda natija qilishimiz kerak. Da, shunaqa natija qilish, masalan, adashmasam shu 5 yil oldin boshlagan missiya bo'lgan O'zbekiston o'sha yangi yoshlari degan missiya bo'lgan. Siz ham bittasiz. Podcast qilyapsiz-da, podcast yangi narsa. Yangi yoshlar emasman lekin. Shunchaki yoshlarman. Yo, endi o'zingiz nom berdingiz, men bermadim. Yo'q, o'sha O'zbekistonning yangi yoshlarida bitta strategiya bo'lgan ekan. Biz jahon standartlarini shu darajasida mana shu sohalarda olib chiqamiz degan. Masalan, buni tadbirkorlarda ham, iqtisodchilarda ham, moliyachilarda, ijodkorlarda ham bo'lganda, youtuberlar ham o'zini oldiga maqsad qo'ygan. Sizda ham o'sha yo'nalishlar haqida gapirgan ekansiz. Jahon standartlariga shularni moslashtirmoqchimiz deb. O'sha yo'nalishlardan bir ikkitasi misol keltira olasizmi? Ular o'xshadimi, masalan? Mana ikkita misolda gapiring, endi misol ko'p. TED deysizlar desa, TED miravoy standart bo'yicha bilim almashish platformasi, eng mashhur odamlar bir nimada bo'yicha. Shu mashhur odamlar sahnaga chiqib, o'zini tajribalari bilan, tadqiqotlar bilan, faktlar bilan gapirib berishadi. Bu ham juda ichki protseslari ko'p. Qildikmi? Qildik. Yoki mana shaxmat. Yaqinda bitta efir bo'ldi. Bizdan bir 5 yil, 6 yil umuman o'zi dunyo shaxmatida mediasidan birinchi raqamli kanaldan ko'ra ko'proq bizda jonli efirda odam o'tirib tomosha qildi. Olaylik. Translyatsiya sifati bo'yicha istalgan dunyoning nimasi bilan birga bir nima qila olamiz, hisoblasha olamiz istalgani bilan. Texnologik sifat bo'yicha ham berilayotgan kontent frequency o'sha davriyligi jihatdan hamda biz chastotasi bo'yicha har kuni yangi kontent, sifat, ichidagi bilimi, qilinayotgan effekti, ishi, kommunikatsiyasi, o'zimiz turnir o'tkazamiz, o'zimiz nima qilamiz? Shaxmat bo'yicha. Ha, shaxmat bo'yicha. Dunyoning eng zo'ri ayting, biz undan agarda qayerdadir qolib ketayotgan bo'lsak, yetib olamiz. Qaysi loyihalar o'xshamadi? Ko'p loyiha o'xshamagan. O'shalardan nima aytdingiz? Men ishxonamdagi ko'p odamlarga har kuni yangi g'oya aytib o'tiraman, generatsiya davom etadi. Men aytaman, yana bittasini ko'ramiz chetga. G'oyalar qabristoni bo'ladi. Yashash uchun shansi bo'lgan g'oya yashaydi. Eng umid qilinganlari, lekin o'xshamay qolganlardan biri. Mana bitta hozir eng katta riskda turgani Eldor Shomurodov haqida bir kun o'yladik-da. Qanaqa qilib butun mana shu jahon chempionatiga chiqish orzusi, bu bizning har bir futbol muxlisini orzusi. Nima qilsak bo'ladi? Ko'ryapman, hindlar shaxmatchi bola haqida ham film olyapti, zo'r ustoz haqida ham film olyapti, boshqa-boshqa. Va bolalikda ko'rgan gol filmlarimiz bor. Gol 1, gol 2, gol 3, Mundi haqida. Eldor Shomurodov haqida film olamiz dedim. Xuddi shunaqa mana kundalik kun. Rejissyorga aytdim, chegarasiz loyihasining rejissyori, futbolga u ham o'zi umri futbolga juda qiziqish bilan ichida bo'lgan. Operatorimiz ham xuddi shunaqa futbolist bo'lishiga travmas xalaqit bergan futbol odami. Butun futbol atrofidagi odamlarni to'pladinglar jamoa. O'zi shakllangan shu jamoa. Eldor Shomurodov haqida film qilamiz. Ketyapti. O'ylaysiz, mana g'oya paydo bo'ldi, jamoa bor. Nima kerak? Resurs kerak, kontakt kerak.
kontakt qana qilinadi? Mana bitta master klassni boling. Eldor Shomurodovga o'zingizdan o'zingiz chiqmaysiz. Juda kam tar yigit. Futbol o'ynashi yaxshi ko'radi. Tamam. Biz nima qildik? To'g'ri, Davron Fayziyevga. Undan keyin Davron Fayziyev orqali Ravshan Ermatovga chiqdik. Ular qo'lidan kelgan darajada tezda ish hal qilib berishdi. Ya'ni Eldorni chaqirishdi, Eldor bilan o'tirdik, siz haqingizda film olishmoqchi, boshqa-boshqa. Biz bitta kichkina homi topdik, juda kichkina, u faqatgina o'sha Italiyada borib yashashimizni xarajatlarini ko'taradigan va aytdik, bizda mana shunaqa Italiyada borib, nima qilish, texnikalarimiz, boshqa-boshqa kichkina homimiz va o'zimizni pullarimizdan qilamiz. Sizlar bilet topib bersanglar bo'ldi. Boshida aytilgan gap. Gap yo'q, muammosiz UFA biletlarni olib berdi. Albatta, birinchi safar viza bilan nimasi muddatlarimiz to'g'ri kelmay qoldi. Eldor bu yoqqa keldi. Biz keyin bordik Romaga, Olimpikoda syomka qildik. Mourinho'lar yonimizda, mana siz bilan qanaqa nanilarni ko'rdik, boshqa-boshqa Olimpikoni umuman o'zi mediasi, hamma narsalari zo'r. Film oldik. Hozir ham tayyor turibdi. 1 soat 7 minutlik hujjatli qismi. Bu zo'r film. Aniq zo'r film. Men ishontirib aytaman. Bu uchun yana nimalar qildik? Siz o'ylaysiz, endi film tugatish uchun resurs kerak. Resurs uchun kim javob beradi O'zbekistonda? Kinematografiya agentligi. Kinematografiya agentligiga borib o'sha kinoning darg'alari deydi. Endi katta odamlar badiiy kengashda o'tirgan. Oldida himoya qildik. Ish rejaga kiritildi. Kinoning ichida ham yaxshi g'oyalarni qo'llab-quvvatlaydiganlar bor. Ular mana bu hujjatlashtirish, sizni badiiy kengashgacha olib chiqish, boshqa narsalarga yordam berdi. Bu uchun rahmat. Lekin oxir oqibat nima bo'ldi? Pul yo'q. Pul yo'q. Pul yo'q. Men ochiqcha aytaman. Soliqlardan keyin bir 250-300 million pul chiqardi o'sha paytda. O'z umuman ish rejada 400 million. Pul yo'q. Va eng katta darajada pul yo'qligini aytyapti. Keyin o'ylaymiz, yana kim qiziqadi bunga? Surxondaryo hokimiyati qiziqadi. Yozyapmiz, ular aytyapti, qanaqadir ichki imkoniyatlarga yordam beramiz, lekin 2023 yil byudjetida pulimiz yo'q. Okay. Yana boshqa homilaga chiqib kelamiz. Pul yo'q, pul yo'q, pul yo'q. Tushunyapmanki, men odam agar o'sha pul beradigan puli bor odam miyasida shu tashabbus uyg'onmasa, siz g'oyangizga pul bermaydi. Va hozir nimada turibdi? Men italyanchaga tarjima qilib qo'yganman, italyanchaga dublyajga tayyor turibdi, film tayyor turibdi, treylerlar qilingan. Bu Italiyada ham, boshqa joyda ham, butun dunyoda ingliz tiliga o'girib, italyan tiliga o'girsak, butun dunyoda IMDb dismi, boshqa dismi hamma joyi talabga javob beradigan film. Lekin pul yo'q. Jonkiyar odamni ishlagan. Pul yo'q. Va 14 degan filmimiz so'roq ostida mana hozir so'raganingiz. Eng hozir mana nima qilyapsiz? Pikta turgan mavzu. Sizlar uchun. Yo'q, pikta turgan emas. Muammoli. Pikta turmagani uchun ham qachonki shu omadsiz bo'lib qolyapti-da shuni hal qilishimiz kerak deganingizdagina nima qilasiz? Ya'ni bunaqa loyihalar har doim bor. Nechtasini biz o'zimiz ishonib tasavvurda natijaga erishib qo'yganmiz, hayotga kelganda shuni qila olmagan qancha nimalar bor. Aytaman, o'xshamaydigani juda ko'p. O'xshaydiganlari uchungina bizani bilasiz. Aslida o'xshamagan, necha kundir mehnat qilib yo'q bo'lib ketgan proyektlarimiz juda ko'p. Va bu normal holat. Fail, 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 success. Ya'ni siz muvaffaqiyatsizlikka uchrab tajriba olasiz. Qachondir o'sha nimaga kelasiz. Lekin qachondir kelish kerak-da. Faqat yiqilish ham charchatib yuboradi. Lekin men unaqa nimam yo'q, muammom yo'q. Men hozir aytaman, sizga film resurs bilan hal bo'lib ketadi. Jamoa tayyor, nima tayyor. Va siz bitta qishloqqa qum polisda yurgan odamni Rimga borib, e'tibor qozonib, tam oyligi nechidir million yevroda olishigacha olib chiqsangiz darajani, uni hayoti, uni qilayotgan natijasi, yutayotgan narsalarini olib chiqsangiz, O'zbekistonda yana nechidir million odam futbolga o'rtacha narsa sifatida emas, to'garak sifatida emas, professional qarash boshlaydi. Braziliyada futbolchilarni mana shunaqa media bilan nima qilib bu qiyin hayotdan yoki oddiy hayotdan chiqib ketish yo'li sifatida qilib qancha pul topadi braziliyaliklar. Va pulni hammasini ham yeb yotmaydi-yu, Braziliyaga qancha hissa qo'shadi, akademiya ochadi, boshqa qiladi. Ya'ni futbolda ham nima bor? Bunaqa narsalar ko'p. Hozir anu bitta jarim ochilib qolsa o'tiraman, o'xshamaganlar haqida gap. Lekin bilish kerakki, bu normal holat. Hammasi ham birdaniga o'xshab ketmaydi yoki umuman o'xshamasligi mumkin. Tushunarli. Bu faoliyatda, shu hozirgi ijodiy faoliyatingizda qancha yil davom etasiz?
Mana shu savolni yaqinda berdim, chunki mana shunaqa sikl bor. Odam bitta ish bilan 5 yil shug'ullansa, o'zini takrorlash sikliga tushib qoladi. Bu juda yomon. Bu juda yomon. Agar siz bir xil ishni doimiy qilib yursangiz, endi har xil ish bo'lsa boshqa. A bizda bilasizmi nima ekan? O'ylab qarasam, endi balki o'zimga o'zim o'ylab topgandirman. Modul 5 umuman boshqa faoliyat. Marketing Club umuman boshqa. Olaylik o'sha chegarasiz bilan shug'ullangan paytimiz chegarasiz umuman boshqa yo'nalish. Ya'ni men aslida turli xil ish qilib yurganim uchun ham ishimdan zerikmayman va keyingi 5 yil desiz ham aytaman, men kelajak haqida uncha nima emasman, bilimni olmasman. Keyingi 5 yil yoki 10 yil desiz ham men yanada yangi o'sha o'ta qiziquvchanlik rejimimda nimadirlarni o'zimga isbotlashga harakat qilaman. Qila olamanmi yo'qmi? Qilaman. Qilib ko'ring. Qani ketdik. Nima bo'ladi? Maksimum qayerda? Maksimumgacha bosinglik. Ana chunki hali aytganim qanaqadir resurslarda muammo bo'lmasa, bizning intellektual jihatimiz, ko'chadagi talantlar iqtidori bilan nima qiladigan texnologik jihatdan ham kerak bo'lsa, chet eldan olib kelasiz. Nima yo'q bo'lsa. Umuman chegara yo'q. Ortirilgan tajriba bo'yicha hozir kimdir yozishi mumkin, tushunadigan odam. Tajribachi yo'q. Okay, 6 oy, 1 yil, 2 yil, 3 yil tajribali odamni jalb qilib o'rganishimiz mumkin. Muammo emas bu. Gap xohishda, gap o'sha qila olish darajasida. Resurslarda. Resurslarda, ha, ya'ni siz yo'q, o'zi xohish bo'lsa, odamlar sizga resurs beradi. Ya'ni faqat sizda emas, resurslarni taqsimlovchilarda xohish bo'lsa. Agar bu xohish ishonch bo'lmasa, resurslar oqilayotgan bo'lsa ham bermasligi mumkin. Mana bitta hozir filmni misolda aytishim mumkin. Har birida resurs bor edi. Har birida. Va bilaman, xohish bo'lmagan. Va men ularni aybdor qilmayman, chunki ularning g'oyasi miyasida Eldor Shomurod haqida film olish g'oyasi tug'ilmagan. Tug'ilmagan, to'g'ri. Masalan, shu resurslar haqida gapirdik. Masalan, sizda hozir farzandingiz bor. Nechta farzandingiz bor? Bitta. Bitta. O'g'ilmi? O'g'il. O'g'il. Agar o'g'lingiz katta bo'lganda, siz unda qanaqa o'zingizdagi o'zingizda bo'lgan mana masalan tajribalarni o'tkazdingiz-ku boshingizdan. Siz endi yarim umrida yashagan odam sifatida qaysi tajribalarni yashab bo'lgan odam sifatida? Qaysi tajribalarini takrorlab u takrorlab o'tishini xohlamagan bo'lardingiz? Aniq javob bera olmayman. Maktabda misol uchun bizga ko'p vaqtimiz bekorga ketgan. Men bundan keyingi avlodlar raqobat juda kuchli bo'lishini hisobga olgan holatda men juda o'yin qaroq, juda ko'p vaqtim o'yin bilan o'tgani uchun bu Counter Strike, bu futbol ko'chadagi, bu yana qanaqadir bir chit-chat deydi-yu, gaplashib o'tirishlar bilan o'tgan bo'lsa, men o'ylaymanki, erkin bo'lsin birinchi navbatda, xur fikr, o'zini fikri, shaxsiy fikrim, nuqtai nazari bo'lsin, lekin vaqtini unumliroq o'tishini xohlagan bo'lardim. Ya'ni u katta bo'layotganda tushunish kerak, buguni yaxshi o'tadi, lekin ertasi qanaqa o'tishi haqida mushohada qila oladigan darajada. Ya'ni ertaga 16-17 yoshdan keyin hayot beradigan savollarga javob bera oladimi? Ertaga u hayotda 2000 nechinchi yil bo'ladi? 2040-chi yil. 2040-chi yilda 17-18 yoshida u dunyoni o'sha paytdagi challenge'lar nima bo'ladi? O'shalarga javob bera oladimi? Va mana shu narsalar. Chunki men 9 yoshimda adam rahmatli bo'lgan bo'lsa, oyim juda men nuqtai nazarimda yaxshi tarbiya berganlar. Namunali tarbiya berganlar menga ham opamga ham va men o'rgangan narsalarimni albatta mana shuni bolamga targ'ib qilaman. Va xudo xolisa uzoq umr ko'rsin. Oyim misol uchun rol model sifatida o'sha ko'rsatib o'sha buvisi bilan katta bo'lgan navaralar haqida fikrlar bo'ladi. Shunaqa yaxshi nimalar bor, nima dedi? Keyingi farzandlarda ham buvisini uyidagi tomonda somonlarni yoqib. Ha, somonlarni yoqqanman. Bunaqa narsani u ham qilishi mumkin. Da. Mani nazoratim ostida emas bu. Uni qiziquvchanligi. Men uni ishoning qo'shnimi bir teleshka somonni yoqib yuborsam, unga zarar bo'ladi deb qilmaganman. Mana jiyanim tasdiqlashi mumkin. Aniq protsess bo'lgan. Bitta gurchopida nechta yonadi? Ikkita yonib ketarmikan? Uchtada yonib ketarmikan deb turib, mana shuni eksperiment qo'yganmiz va yonib ketgan. Men uzr so'rayman. Mana hech nima qilmagan, nima deydi? Uzr so'ramagandim shu odamdan. Uzr so'rayman. Ismlarini aytib qo'ying.
Yok. Çünkü o adam YouTube ko'rsa judayam qiyinmi? 0.5% ehtimoli. Lekin aytmoqchi bo'lganim, mana shu qiziquvchanlik unda bo'lsa, men xursand bo'lardim. Va avval farzandim tug'ilishidan oldin futbolist qilaman deb nima qilsam, hozir futbolist bo'lish uchun sharoit yaratib beraman deyman. Bo'lmaydimi? O'zi tanlaydi. Qiziq emasmi? Demak, bu uniki emas. Hozir ham mana tekshirib ko'rish uchun ko'p to'lari bor-da, katta ko'p to'lari, kichik ko'p to'lari. Bolalar birinchi qo'l bilan deydi-yu. Oyoq bilan deydi. Mening o'g'lim birinchi bo'lib reski kelib tepishga qiziqadigan bo'lib qolgan. Yurib shu shop tursam tepursa. Bu vaqt masalasi. Lekin o'ylantirib qo'ydingiz bu savol. Qayta-qayta eshitib, qayta-qayta yangidan yangi javoblar beraman bunga o'zim tomosha qilganimda. O'ziga ham ko'rsatarsiz katta bo'lganda. Albatta, xudo xolasa. YouTube-ku bu. To'g'ri. Bizga ketgan taqdirimizda ham mana shu YouTube qolsa kerak. Agar futbolist bo'lmasa ham xafa bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q. Bu uni hayoti, aytdim, bu tanlovlardan iborat. Men ota sifatida o'rnak bo'lishim kerak. Bitta yaxshi akamizni Telegram'da avasi bor-da, avatari. Da'vat etma, o'rnak bo'ling. Ya'ni siz 1000 da'vat qilib, mana o'zingiz chakib, chakma deng, bab chakadi. Uchun o'rnak bo'lishingiz kerak. O'zingiz chekmasligingiz. Ha, endi chekishda. Hamma narsada. So'kma deb so'kib tursangiz, urma deb urib tursangiz, o'zingiz o'rnak bo'ling, sizdan namuna oladi. Ya'ni bizani gapirganimiz boshqa emas, bola ko'rib o'rnay oladi. To'g'ri. Shu uchun endi yaxshi ota bo'lish misolida men o'rnak bo'lish uchun harakat qilaman. Chakmayman, oliylik. Yomon ishlar qilmayman. Agar u bitta o'g'il bo'lib qolsa, u sizlardan tashqari yashashiga ruxsat berasiz-a? Unutalo. Nega bu o'zbekona birdaniga savol taqadingiz? Bunga o'zimga qiziq. Javob. Men o'rnak bo'lishga harakat qilaman deyman, ya'ni siz tarbiyalagan o'sha hamma narsada siz o'rnak bo'lib tarbiyaladingiz va u bir kun sizni tashlab ketishni xohlasa, buni to'g'ri qabul qilasiz. Albatta, lekin men unaqa deb o'ylamayman. Chunki men uchun onam qadrli. Oyim butun umrini menga sarflaganda nimaga men qanaqadir nimalar. Bu har kim o'zini tanlaydi birinchidan. Mening oyim bilan hech qanaqa muammo yo'q. Va agar ayolimni hozirgi holatida nima qilsam, endi qariganda bilgan qanaqa bo'ladi, lekin hozirgi holatda bilaman, shu onasi bilan farzandimizda ham, kelajak boshqa farzandlarimiz ham, xudo xolisa hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Va u yo'q uning tanlovi. Lekin muhitga bizga ta'sir qilishga imkoniyatimiz kamroq. Birga yashashingizga ishonasizlar? An'anaviy oila bo'lib. Bilmayman, men aytmoqchi bo'lganim o'rnak bo'laman. Muhit ichki uy muhitida o'sha narsani o'choqda muhitida hamma atrofda bitta yig'ilib nima qilishga o'rnak bo'lish maqsadim bor, lekin bu yog'i endi 20 yilda ko'ramiz, xudo xolasa tirik bo'lsak. Fikrlarga kelganda, imkon qadar e'tibor beringlar, men aql o'rgatishniyatim yo'q. Prosta atrofingizga qaranglar, men hozir mana prosta degan joyimni ham olib aytishim mumkin o'zbek tilida. E'tibor beringlar, qanaqadir narsani agar yaxshilash imkoni bo'lsa, yaxshilanglar. Ya'ni Amerikada dunyoni o'zgartiramiz, yaxshi tomonga deydi-yu. Amerikada emas, butun O'zbekistonda ham, o'zining uyida ham, boshqa joyda ham nimanidir yaxshi tomonga o'zgartirish mumkin bo'lsa, imkoningiz borida qilinglar. Shu. Qolgani umr daryo kabi o'tib boraveradi. Rahmat. Rahmat. Oh, naushniksiz hayot.